Assalomu alaykum azizlar. Sizlarga Toshkent Optim bozoridan nasib mana endi modellarni bitta-bitta narxlari bilan, sifatlari bilan YouTube kanalimizga joylashtirib boramiz. Bugungi modelimiz двойка, mana shunaqa. Material, kupra material. Ko'rishingiz mumkin. Materiallar juda ham zo'r. Bahorgi fasonda hammasi. Pekin fabrikni to'g'ridan to'g'ri Pekinni o'zidan olib kelamiz. O'zimiz birinchi qo'l sotamiz. Bozorda o'zidan ham olib sotadiganlar bor. Toshlarni ko'rishingiz mumkin. Poliroid toshlar. Endi qanchalik ko'rinyapti bilmadim. Yaltiraydi har xil tosh bo'lib ranglarda. Keyin mana shu kupra materialimizni mana bunaqa shimi ham bor. Shimlarni ko'rishingiz mumkin. Kengroq qilib ishlangan, kilotli qilib. Cho'ntakchalari ham bor. Juda ham zo'r, sifatli qilib ishlangan. Videoda kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz oldindan. Mana bu bittasi ikki xil rangini ko'rib turibsiz. Mana bu uchinchi, mana bu to'rtinchi ranglari. Mana bu beshinchi rangi. Mana bu oltinchi rangi. Mana bu yettinchi rangi. Havo rangi ko'rinyapti. Ko'rinyapti ekan. Yoqalarini ham, choklari ham zo'r ishlangan. Bir xil materiallar ko'rsalaringiz, mana unday ishlasangiz qo'lga rang urib qoladi. Bularda rang urmaydi qo'lga. Ranglar hammalari zo'r ishlangan. Bu bitta modelimiz. Mana shu modelimizdan yana 4 xil modelimiz bor. Mana bu ikkinchi modelimiz. Bu Miu variant. Sizlarga toshini ko'rsatay endi men. Toshlar mana bunday qadalgan. Orqa tomoniga. Toshlar tushib ketmaydi. Bemalol ko'rib, qo'rqmasdan maza qilib kiysangiz bo'ladi. Buni ham toshlari shunaqa. Poliroid. Bu modelimiz ko'p ranglar tugab qoldi bundan. Fistechka ranglari tugadi buni. Narigi modelimizda bor. To'q jigar rangi tugadi. Ko'rib turgan ranglaringizdan qoldi hozircha. Qorasidan ham 5-6 ta qolgan. Agar mabodo kimgadir qiziq bo'lsa, narxlari qayerga yozib qo'yasizlar. Tagi Telegram gruppamizda ham, Instagram gruppamizda ham belgilab ketaman. Mana bu uchinchi modelimiz. Mana bunaqa chiroyli gulli qilib ishlangan. Bu ham shunday. Ranglari bir xil, hammasida 6 xil, 7 xil ranglardan bor. Razmerlari standart bo'ladi. 54 bemalol keladi. Bu ham mana bu keyingi modelimiz. Ko'rgan bo'lsalaringiz mana bular. Men juda ham mehnati bor ishlar. Mayda ish emas bular. To'g'ri qilib ishlangan. Bunimizda ham manaki ranglar. Do'konimizda model ko'p. Sizlar uchun har kuni bitta-bitta model avzor qilib chiqamiz. Nasib. Xususiyatlari, materiallari bilan avzor qilib chiqamiz, azizlar.